O'zbekiston xalq artisti Dilbar Ikromova 25-avgust kuni vafot etdi. Dilbar Ikromovaning hamkasblari Milliy telekanalining M Cocktail loyihasida aktrisa qarigan chog'ida ijarama-ijara sarson bo'lib yashagani haqida gapirib berdi. Ushbu gap-so'zlarga oydinlik kiritish maqsadida Daryo muxbiri Feruz Muhammad Dilbar Ikromovaning kelini Zohira Ikromova bilan suhbatlashdi. Zohira Ikromova qaynonasi haqidagi barcha gap-so'zlarga oydinlik kiritdi. Bu ko'rsatuvga chiqsammikin, yo'qmikin, to'g'ri qilyapmanmi, yo'qmi deb o'yladim. Oldimda 3 ta qizim bor. 5-6 yildan so'ng uyimizga sovchilar kela boshlaydi. Kelgan sovchilar bu qizlarning onasi qaynonasini ko'chada qoldirgan degan ma'lumotlar bo'lmasligi uchun gapirishga qaror qildim. Qaynonam bilan munosabatimiz juda yaxshi edi. Ular haqida faqat yaxshi gaplarni gapirishim mumkin. Har bir oilada ikir-chikir gap-so'zlar bo'lishi aniq. Meni erkalab Zohi derdilar. Hattoki tuqqan onamdan ham rashk qilardilar. Uyga borib kelsam maylimi desam, sal xafa bo'lardilar-da. Mayli, faqat vaqtli qaytasiz. Sizsiz o'tira olmayman. Sizlar ketsangiz uyim huvullab qoladi derdilar. Ota-onamnikidan qaytganimdan keyin bir xil payt yig'lab yuborar edilar. Bolam, siz meni yoshingiz katta bo'lgandan keyin tushunasiz. Yolg'izlik qursin. Siz ketasiz, yuragim huvullab ketadi. Kelsangiz uyimga onam kelgandek bo'ladi derdilar. Biz qaynona kelin bo'lmaganmiz. Yaqin dugona bo'lganmiz. Ko'ngillari siniq inson bo'lgani uchun birorta rejissor va aktyorlarning sal gap ham ularni xafa qilib qo'yardi. Hammaga meni administratorim derdilar. Bir ikkita rejissorlar pullarini bermagan vaqtlarida mana administratorim, yaqinda ko'zi yoriydi, pulimni beringlar derdilar. Haqiqatdan juda xokisor ayol edilar. Birovni yuziga tik qaramas, birovni dilini og'ritmas edilar. Hamma dardlari shu o'zlarining xonalarida qolib ketardi. Ular yangi rol olsalar bayram bo'lib ketardi. Bir kuni Zohi, keling oldimga, dedilar. Zohi dedilarmi? Demak bir yaxshi gap bo'lar edi. Bugundan boshlab eringizdan ham, bolalaringizdan ham dam olib menga xizmat qilasiz, dedilar. Mana, Turg'un Azizov menga o'zbekcha raqs spektaklini berdilar. Siz o'tirib menga obraz topasiz, dedilar. Men ularga doim partnyor bo'lardim. Dam rais buva, dam Maryam kelin bo'lib rollarini ijro etardik. Xullas, qaynonam bilan munosabatimiz juda yaxshi edi. Xo'jayinim bilan o'rtamizda sal bir mashmashalar chiqib qoldi. Endi bu oilaviy gap-so'zlar. 24 yanvar kuni tunda qaynonam eshikni taqqillatdilar. Ular eshikni taqqillatsalar qo'rqib ketaman, chunki qon bosimlari bor. Chiqsam yig'laganlar. Qo'rqib ketib, "Oyjon, tinchlikmi, nima bo'ldi?" dedim. Qo'llarida Qur'on kitobi. Bolam, bir necha kundan beri ko'nglim juda g'ash. Qur'on kitobini olingda qasam iching. Men bu hayotda bormanmi, yo'qmanmi, hech qachon o'g'limni tashlab ketmaysiz. Shunday deb qasam iching, dedilar. Orangizdan ola mushuk o'tganini sezib yuribman, dedilar. Erkak kishining bitta aynib oladigan vaqti bo'ladi. Aynigan vaqtida ham tashlab ketmang, dedilar. Keyin nima bo'lgan taqdirda ham oilamni tashlamayman deb qasam ichdim. Bag'rlariga bosib yig'ladilar. Xullas, erim bilan ma'lum bir sabablarga ko'ra ajrashdik, dedi Dilbar Ikromovaning kelini Zohira Ikromova. Zohira Ikromova suhbat davomida hozir yashayotgan 3 xonali uyni Dilbar Ikromova 3 nabirasi ko'chada qolmasligi uchun kelini va nabiralariga berib, 3 yil oldin chiqib ketganligi, bu uydan tashqari Dilbar Ikromovaning do'rmonda hovlisi hamda 2 xonali boshqa bir uyi borligini ma'lum qildi. Odamlar Dilbar Ikrom va davlatdan uy so'rab yuribdi deyishmoqda. Bunga ham oydinlik kiritmoqchiman. Ular men uchun Sergeli tumanidan bir xonali uy so'raganlar. Shu yerda ham qaynonam meni o'ylaganlar. 3 yildan buyon alohida yashardik. Dilbar Ikrom va umrining oxirida xoru zorlikda yashadi. Uysiz yashadi degan gaplar asossiz. Shu xonadonga tushganimdan buyon yetar yetishmovchilik ko'rmaganman.
Qaynonam hamisha muzlatkichni to'ldirib qo'yardilar. Erim ham juda nufuzli joyda ishlardi. Qaynonam haqiqatan ham yaxshi ayol edilar. Hayotlarini san'atga, farzandlariga bag'ishida qilgan, ismlariga monand dilbar ayol edilar. Muxlislaridan iltimos qilib so'rardim. Bu gaplarga chek qo'ysa, ruhlarini chirqiratishmasa deyman. Allohga shukr, juda yaxshi yashadilar. Hech muhtojlik ko'rmadilar. Qandaydir ikir-chikirlar bo'lgandir, ammo ko'chada qolgan degan gaplar noto'g'ri. Muxlislardan ularni tashvishga solganim uchun ming bor uzr so'rayman. Shuncha gap-so'zlar bo'lib ketgani uchun kechirim ham so'rayman. Faqat ulardan vaziyatni to'g'ri talqin qilishlarini so'rab qolaman. Deydi Dilbar Ikromovaning kelini.